Eng katta okeani qaysi? Tinch okean. Qaysi davlat bayrog'ida qizil doira bor? Yaponiya. Afrikaning eng katta hayvoni qaysi? Topolmadim. Dunyodagi eng uzun daryo nomi? Nil. 1 kilogramm paxta og'irmi yoki 1 kilogramm temir? Teng. Qaysi oyda 28 kun bor? Hamma oyda. Dunyodagi eng baland tog' qaysi? Everest. Ertalab quyosh qayerdan chiqadi? Shimoldan. Qaysi kalit hech qachon eshik ochmaydi? Mashinani kalit. Qaysi narsa butun dunyoda bor, lekin ko'rinmaydi? Uxladi. Qaysi meva ichida urug'i tashqarida bo'ladi? Avokado. Yori. Quyoshning rangi qanday? Oq. Quyoshga eng yaqin sayyora qaysi? Merkuriy. Hop. Qaysi tilda eng ko'p odam gaplashadi? Ingliz tili. Ingliz tili? Dunyoning eng kichik qit'asi qaysi? Bilmayman. Orolda. 1 metrda necha santimetr bor? 100. Qaysi hayvon eng tez yuguradi? Cheetah. O'zbekchasini bilmayman.